Diqqat aholiga ogohlantirish. O'zbekistonda endi bunday fuqarolar elektr energiyasidan uzib qo'yiladi. Tezda videoni tegishli insonlarga jo'natib qo'ying. Videorolikdan to'liq xabardor bo'lish uchun video ostiga like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Like bosgan insonni Xudoyim doim qo'llasin. Diqqat qiling, O'zbekistonda endi aholi chiqindi pulini to'lamagani uchun elektr energiyasini o'chirib qo'yish boshlandi. Shu kabi SMS xabarlar axlat yig'ish uchun pul to'lamagan barcha aholiga ommaviy ravishda yuborildi. Ushbu xabardan keyin elektr ta'minoti uziladi. Videorolikka like bosib, yaqinlarga ham jo'natib, barchani ogohlantirib qo'ying.